Endi mana bu davr tezlashib ketdi, zamon tezlashdi. Zamon tezlashgandan keyin odamlar ham shoshilib qolyapti. Tezroq bir narsani to'plab olsam deydigan bo'lib qoldi odam. O'zi foydasi yo'qligini bilmayapti. Ertalab bir o'tirib qarasangiz, bir tishlab non yeysiz, choy ichasiz, yo qaymoq, yo u, yo bu bilan qorin to'yadi. Ertasiga nima bo'lishini Xudodan so'rash kerak. Hali bir Qorin degan shunga o'xshagan zotlar o'tgan bir paytlar butun dunyoni oltinlarini to'plagan odamlar bo'lgan. Yo'q, ular o'ziga foyda qilmadi. Shuning uchun zamon tezlashib ketib, mana kompyuter degan narsa, telefon bir oyda bitadigan narsa bir minutda bitib qolyapti. Bir yilda bitadigan narsa ham bir minutda bityapti. 10 yilda bitadigani ham bir minutda bityapti-da. Ilgari bir yoqqa birovga telefon, armiyadagi bolangizga telefon qilaman desangiz, bir hafta telegrafda o'tirardingiz. U kelsa yana gaplashardingiz. Uyingizda gaplashib qo'yyapsiz-da. Vaqt tezlashib ketib qoldi. Shuning uchun hamma o'ylayaptiki, shu hamma biznesmen bo'lsam deydigan bo'lib qoldi. Uni o'zini egasi bo'ladi. Uni o'sha egasi qiladi, boshqa Xudo bergani bo'ladi. Foydasi yo'q. Men biznes qilolmayman mana. Men tirikchiligim shu. Odamlarga xizmat qilaman, shundan pul olaman. Boshqa yo'q. Boshqa nima qilsam bo'lmaydi. Bilaman shuni. Shuning uchun shu hozirgi kundagi holatni aytyapman. Hozirgi kunda shu mana shu hammani hayoli shu biznesmen bo'lsam, bir narsani to'plasam deydi. Bo'lmaydi, foydasi yo'q. O'sha tirikchiligingga loyig'ini qilaver. Eng kerakli narsa yo'qolib qoldi. Odamlarning orasidagi mehr oqibat yo'qolib qoldi. Mana yerda akasi yo xolasi yo tog'asi turibdi, ko'rmay o'tib ketyapti-da mana yoqqa. Mana uni olmoqchi. Qoldi u. Shu zamonni tezlashgani shu. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan bilan Jabroil alayhissalomni savol javobi bor ekan, unga menga buni olimlar aytdi. Olim, din olimlari. Shuni men ulardan eshitdim. Shu savol javob bo'lgan ekanki, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam so'ragan ekanlar. Mendan keyin ham yerga tushiladimi? Tushib bironta ish qilasizmi deganda u zot aytgan ekanki, yerga tushaman, 10 marta kelib eng qimmatbaho narsani olib ketaman yerdan degan ekan. Boydan qo'li ochiqligida olib ketaman deydi ekan. Kambag'aldan sabr toqatni olib ketaman deydi ekan. Podshodan haqiqat go'ylikni olib ketaman deydi ekan. Olimdan ilmiga amal qilishni olib ketaman deydi ekan. Qilmay qo'yar ekan ilmiga amal. Olim. Va shularning ichida yana bittasi odamlarning orasidagi mehr oqibatni olib ketaman deydi ekan. Va shundan 10 tasi, ya'ni oxiri iymon, Qur'on iymon bilan shundan keyin qiyomat bo'ladi deydi ekan. Bu bor voqea, bo'lgan voqea ekan. Buni inkor qilsa qilaversin odamlar. Hozirgi kunda o'sha mehr oqibat ketayotgan payt ekan. Shu mehr oqibatni agar ushlab qolsak, bir yo'lga solib, eslab, qiyomat sal uzoqlashar ekan. Shu qo'shiqni paydo bo'lishiga shu voqealar sabab bo'ldi. Qarindosh urug', aka ukani orasidagi oqibat yo'qolganini ko'rib qildim men buni. Muhabbat sirlari pinhon. Qaro ikki qaroqlarda erib suvday oqar qalbim o'shal ikki buloqlarda. Dog'day. Og'ayin, opa singillar, to'zib ketma uzoqlarda. Hit.uz. Og'ayin, opa singillar, to'zib ketma uzoqlarda, ki qalbim qiynalar doim ko'rarman deb so'roqlarda. Dodey. Qolay hasrat, qolay hasrat, sanam bizga yetib bo'lmas uzoqlarda. Oyog'im qonlari oqib qotib qolgan tuzoqlarda. Qiz uzatilar ekan. Qiz uzatilgandan keyin qiz bola birovni hasmi deyilgan bizda gap bor. Birovga saqlab turilgan birovni omonati ekan qiz bola. Sen uni boqib saqlab turasan ekan. Keyin birovga berasan ekan. U borgan joyida o'sha xonadonni sohibini aytganini qilishga majbur ekan. Shu xonadon sohibi, sohibasi ne ish buyursa shuni qilar ekan, iloji yo'q ekan boshqa. O'sha uy egasi senga ruxsat bersa, qizingga ruxsat bersa, kelib xabar olar ekan sendan. Bo'lmasa yo'q ekan. Mana shu tuzoq ekan, mana shu tuzoq. Yigit uylanar ekan. Uylanib bola chaqa qilib ro'zg'or tevrataman deb hali u yoqqa chopar ekan, hali bu yoqqa chopar ekan. Qarindosh urug'dan xabar ololmay qolar ekan, bilmas ekan, esidan chiqib ketar ekan. Mana shu tuzoq ekan ro'zg'or. Buni men o'sha bu yoqqa kelgina kamerachi, bu yoqqa ukam. O'chirma, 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 buni o'chirma. Yondir. Bu gaplar yozilish kerak, odamlarni ko'r, meni ko'rsatma, ayollarni sol suratini. Mana yoqqa o'tib ol, mana yerga o'tib ol. Buni men Qirg'izistonda katta bo'lganman. Yarim umrim Qirg'izistonda o'tgan yosh bolaligimda. Shu Alay vodiylarida, tog' dashtlarda bo'lganman. Shu yerda ko'rardim. Tuyani oyog'ini zanjirda boylab qo'yishardi. Ketib qolmasin deb, temir qoziq qoqib, zanjirda oyog'ini boylab qo'yardi. U aylanib yuraverardi, aylanib yuraverar edi. Oyog'i qonab ketar edi tuyani. O'sha zanjirga qoni oqib qotib qolar edi. Mana shu tuzoq, o'sha ro'zg'or xuddi shuni o'zginasi. Ukam bo'lsang kelib ko'nglim chamanini gullatib qo'ygil. Go'zallikdan, jamonlikdan so'z ochib kuylatib qo'ygil. O'tib ketgan qarindoshni eslatib yig'latib qo'ygil. To'lib tur kel qanotimsan, to'zib ketma, to'zib ketma uzoqlarda. Ki qalbim qiynalar doim ko'rarman deb so'roqlarda. Doday. Ba'zan kelinlarimiz kuyovlariga arz qilib qolar ekan. Seni akang bizni qizimiz to'g'risida bunday gap qilibdi. Yo bo'lmasa ukang o'g'limizni odamlarni oldida haqorat qilib so'kibdi, uribdi deb aka ukani orasiga bir jar tashlab qo'yar ekan. Kelinlar, hushyor bo'linglar bu ishda. Sizlar bu gapni aytmaslik kerak. Hit.uz. Agar shunday gap aytilgan bo'lsa ham, aka ukani orasi buzilayotgan bo'lsa ham, aka yo uka bunday deyish kerak ekan: agar akam yo ukam o'g'limizni yo qizimizni haqorat qilib so'kkan, urgan bo'lsa, u shu yaxshi yo'lga kirsin deb shu ishni qilgan, u meni jigarim, u bitta qorindan tushgan, shuning uchun uni haqqi bor deb turib, buni orani to'xtatib qo'yish kerak ekan. Bo'lmasa kattalashib ketar ekan. Yillab ko'rishmay ketgan aka ukalar bor, qarindosh urug' bor. Ertaga ko'raman yo indin ko'raman, bir haftadan keyin yo bir haftadan keyin yo'q bo'lib qolsa nima qilasan? Mana shunga hushyor bo'linglar, kelinlar. Sizlar boshqa qorindan tushgansizlar. Bu aka uka bitta qorindan tushadi. Shuni hushyor bo'lasizlar buni gaplarni gapirishda. Oh. Go'daklik chog'larimdan yupanchim seni akam bo'lsang, o'ynagan bog'larimdan quvonchim sen akam bo'lsang, yiqilsam suyab turgizgan, opichlab suvdan o'tkazgan, cho'milgan soylarimdan suyanchim seni akam bo'lsang, qo'ling cho'z yo'lda qolsam gar, qo'ling cho'z yo'lda qolsam gar, qo'yib ketma uzoqlarda. Ki qalbim qiynalar doim, ko'rarman deb so'roqlarda. Oy. O'sha mana qizlaringizga qarangda, qiz bolani beti ko'proq otadan o'tar ekan. Otani beti ko'proq qiz bolaga o'tar ekan. Onani beti ko'proq o'g'il bolaga o'tar ekan. Shu 10tadan bir 8tasi shunaqa. Qiz bola o'sha naslni davomchisi ekan, tarqatuvchisi ekan. O'zini otasini yuzini o'g'liga beryapti-da. Ko'ryapsan? O'g'il bola onadan o'tar ekan yuz. Ota onani mehri daryosi ham qiz bolaga o'tar ekan. Ota ona bolalarini qanday yaxshi ko'rib sog'inib kutsa, aka ukalarini qiz bola shunaqa sog'inib kutar ekan. O'g'il bola o'ynab yuraverar ekan. Qiz bola shu parvona degan narsa bor. Mana chiroqqa o'zini uradigan kapalak bor. Aka ukalariga shunaqa o'zini urib turar ekan parvonaga o'xshab. Shuning uchun birodarlarim, men mana u yig'layotgan singillarimni ko'ryapman. Menga og'ir bo'lyapti bu ashulani aytish. Shu singillardan xabar olib turasiz. Opalardan xabar olib turasiz. Ular doim kutadi. Eri bor, bola chaqasi bor, qarab turibdi demaslik kerak ekan.